mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. O'zbek tilidagi animatsiya va dublyaj muallifi hech kimni yoki hech narsani targ'ib qilmaydi. Bu shunchaki animatsiya. Ushbu video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, o'z layklaringizni ham bosing. Bu siz uchun qiyin emas-ku. Biz uchun esa yoqimli. Barchangizga maroqli tomosha tilaymiz. Esimni taniganimdan beri bu yerda men, Alex, Brian va shunchaki bo'shliq bor edi, lekin o'sha blok paydo bo'lgan kundan boshlab hammasi o'zgardi. Yigitlar, kelinglar yana, men nimani ko'ryapman, o'ynaymiz. Brian, biz bu o'yinni million martalab o'ynadik. Bu o'yinning endi qizig'i yo'q. Qo'ysangchi, hech bo'lmasa bir round. Mayli, qani bo'l. Ha, yaxshi. Men qandaydir ko'k narsani ko'ryapman. Bu Stevening ko'ylagi, sen har doim uni ko'rasan. Jenursan. Hammasi joyida, Brian. Shunchaki senda tanlov uchun ko'p narsa bor emas. To'xta, ana u narsa nima? Dunyo yaratish, bunga o'xshash narsani oldin ko'rmagandim. Xo'sh, Richardni bosamizmi? Bu xavfsiz deb o'ylaysanmi? Bilmasam. Kimga qizig'i bor? Baribir bu yerda zerikib o'tiribmiz. Kelinglar, buni bilib olamiz. Mayli. Menimcha men buni bosaman. Hamma tayyor tursin. Wow, Jenursan, biz qayerdamiz? Yaxshimisiz yigitlar? Men yaxshiman-u, lekin bu narsalar nima? Biz bu yerda mazza qilib men nimani ko'ryapman o'ynaymiz. Ana bu yerga qarang, boshqa bir odam. Kechirasiz, janob. Wow, yigitlar, sizlar juda xunuk jitellar ekansiz. Biz qayerdamiz? Siz turgan joy qishloq deb ataladi. Siz jitellarmiz dedingiz, bu nima degani? Nima, rostdan ham bilmaysizmi? Bular bizga o'xshab gapirib ish qila oladigan odamlar, lekin men sizga o'xshaganlarni hech ham ko'rmagan ekanman. O'zi kasblaringiz nima? Kasb degani nima? Yigitlar, hali ko'p narsa o'rganishingiz kerak ekan. Shunday qilib, Steve, Alex va Brian o'z vaqtlarini qishloqda o'zlariga bironta kasb tanlab o'tkazishni boshlashdi. Steve fermerlikni tanladi. Yaxshi, Steve, qara, biz bu bug'doyni olamiz va uni nonga aylantiramiz. Qani endi sen urinib ko'r. Yaxshi, menimcha men buni uddalay olaman. Mana shundaymi? Yo'q, sen hosilni ustidan bosa olmaysan. Qara, endi mana bu yer yaroqsiz bo'lib qoldi. Bizda endi 3 tagina yaroqli yer bor. Mana shu 3tasini ham yo'qotsak, biz non qila olmaymiz va butun qishloq och qoladi. Juda afsusdaman, men bilmagandim. Men uyimga borib dastgohda bug'doyni nonga aylantirib kelishga nima deysan? Dastlab uni uyiga, dastgohning oldiga borganimda, axir undan qanday qilib non tayyorlashni so'ramadim-ku dedim. Keyin birdan orqaga qaytdim va hammasi o'z-o'zidan miyamga quyilib, nonni o'zim yasab qo'ydim va bu menga yangi bir g'oya berdi. Men o'rmonga borib bir nechta daraxt chopdim va o'z dastgohimni yasadim. Va yaroqsiz yer muammosini hal qilish uchun yana boyagiday o'z-o'zimdan qandaydir narsa yasab qo'ydim. Ishonasanmi, senga bir sovg'am bor. Qaytib keldingmi? To'xta, bu narsa nima? Tomosha qil. Yo xudoyim, axir bu juda ham ajoyib-ku. Endi bizda hammaga yetadigan ovqat bo'ladi. Boyagi aybimni yuvish uchun mana shu narsani yasadim. Bu narsani nima deb nomlaysan? Buni omoch deb nomlayman. Sen bu narsang bilan ko'plab jitellarga yordam beradigan bo'lding. Va mana shunday mashaqqatli birinchi kundan so'ng uchala qahramonimiz o'zlari uxlaydigan uyga kelishdi. Birinchi kuningiz qanday o'tdi, yigitlar? Bu juda ham zo'r bo'ldi. Men qurol yasashni o'rgandim. Mana bu men yasagan temir qilishga qara. Bu juda ham zo'r-ku. Senchi, Brian? Men kartografiya bilan shug'ullandim. Men shaharlar va uning yon atrofini xarita qilishni o'rgandim. Bu dunyo juda ham ajoyib. O'rganadigan joylari ham ko'p. Yo'q, birodar, bu juda ham ajoyib. Bu hazil emas. Zombilar qishloqqa hujum qilyapti. Nima? Zombilar deyapman. Kechqurun kelib bizni yeydigan maxluqlar. Biz nima qilamiz? Biz o'z uylarimizga yashinamiz va eshikni yopib olamiz. Demak, xavfsizlikdamiz. Lekin zombilar eshikni sindirib kirishi mumkin. Biz shunchaki biznikiga kirishmasin deb umid qilib o'tiramiz. Lekin boshqa jitellarchi? To'g'ri, bu eng yaxshi yechim emas, lekin bu qo'limizdan keladigan yagona narsa. Nega ularga qarshi jang qilmaysiz? Axir sizlarda qurollar bor-ku. Jitellar jang qilishni bilmaydi. Biz shunchaki ularni sotish uchun. Men tashqariga chiqaman. To'xta, Alex, axir sen bu zombilar haqida hech narsa bilmaysan. Tashqariga chiqishing mumkin emas. Men qaytib kelaman. Yo'q, Alex, nimalar qilyapsan? Shoshma. Men buni qila olaman. Iltimos, bizga yordam ber. Zombi eshikni sindiryapti. Bir necha soniyalarda kirishi mumkin. Xavotir olmang, sizlarni qutqaraman. Yaxshi, bor yo'g'i bittagina ekan, qo'rqishga hojat yo'q. Men buni uddalayman. Shoshma, men buni uddaladim. Yo xudoyim, katta rahmat, sen bizni qutqarding. Senga qanday minnatdorlik bildirsak bo'ladi? Yigitlar, bu katta ish emas edi. Bu bor yo'g'i bittagina zombi edi, xolos. Men oldin kimdir zombi o'ldirganini ko'rmagandim. Men hammasini ko'rdim. Sen juda zo'rsan. Yigitlar, rostdan bu hech narsa emas edi. Yo'q, sen qahramonsan. Stevening ixtirolari, Alexning jasurligi qishloqma-qishloq doston bo'la boshladi. Ular ikkalasi birinchi qishloq qahramonlari sifatida tanilishdi. Va uchala qahramonimiz bir-birlari bilan xayrlashganlaridan so'ng o'z sarguzashtlari tomon yo'l olishdi. Steve qishloqma-qishloq yurib o'zining ajoyib ixtirolari bilan jitellarning hayotini rivojlantirishni davom etardi. Alex esa qishloqlarni maxluqlardan himoya qilar va jitellarni o'zlarini himoya qilishga o'rgatishga urinardi. Yaxshi yigitlar, bu o'zini himoya qilish darsi. Ba'zi bir detallar ustida hali ham ishlayapman, lekin bu o'yinni bedvash deb nomladim.
lekin hamma ham o'z sarguzashtlaridan zavq olmayotgandi. Birodar, men adashib qoldim. Kechirasiz janob, siz cho'l qayerdaligini bilmaysizmi? Men cho'l maqbarasini xaritasini tuzmoqchi edim. Yo xudoyim, qahramon Stiv! Yo'q, men Stiv emasman, men Brianman. Sen haqingda oldin eshitmagan ekanman. Yaxshi, nima bo'lganda ham siz cho'l qayerdaligini bilasizmi yoki yo'q? Yo'q, men bilmayman. Nima bo'lganda ham rahmat. Cho'l aniq mana shu yo'lda bo'lishi kerak. Wow, Jennerson! Bu yerda nima qilyapti? Axir u bizni bu yerga olib kelmaganmidi? Qiziq, u yana nima qila olar ekan-a? Xuddi o'tgan safargiday Brian kub ustida tajribalar o'tkazishni boshladi va tez orada bu kub hech kimni qo'lidan kelmaydigan narsalarga qodir ekanligini anglab yetdi. Bir necha haftalardan so'ng Stiv va Alex yana uchrashish imkoniga ega bo'lishdi. Alex, Yo xudoyim, salom. seni anchadan beri ko'rmagandim. Bu yerda nima qilib yuribsan? Bu men yordam berishim kerak bo'lgan keyingi qishloq. Shoshmachi, meniki ham. O'ylaymanki birgalikda ajoyib. Yo xudoyim, bunga qara. Jennerson, bu yerda nima bo'ldi? Yo xudoyim, qahramonlar, bizga yordamingiz kerak, hammamiz tuzoqdamiz. Nima bo'ldi o'zi? Bu qanday sodir bo'ldi? Bitta odam kelib bizga yordam berishini aytdi. Boshida hammasi yaxshi edi. Bizga 1 yilga yetadigan non berdi. Keyin mana shu sodir bo'ldi. Men bu blokni oldin ko'rganman. Uni umuman sindirib bo'lmaydi. Bu ishni kim qilgan bo'lishi mumkin? O'zini Herobrine deb tanishtirgandi. Biz bu ishni kim qilganini aniqlab, sizlarni qutqarish uchun qaytib Rahmat kelamiz. sizlarga. Bizlarga qahramonlarning o'zi yordam berar ekan, xavotirlanishga hojat yo'q. Men boyagi aytgan so'zlarni xayolimdan chiqara olmayapman. Seningcha bu Brian bo'lishi mumkinmi? Brian hech qachon bunday qilmasdi. Bilmasam, ismlar ohangdoshligi ham bir-biriga o'xshash edi. Agar bu Brian bo'lsa ham biz u bilan gaplashib olamiz. Bu qandaydir tushunmovchilik bo'lishi kerak. Stiv va Alex bedrockka to'la qishloqlar orasidan bu ishni kim qilganligini aniqlash uchun yo'lini davom etishdi. Brian, nimalar qilyapsan? Ya xudoyim, ikkalangizni boshqa ko'rmasam kerak deb o'ylagandim. Va ko'proq shecherlarni qutqaraman deb sizlarni unutib qo'ygan bo'lishim mumkin. Lekin sizlarni ko'rganimdan Brian, bu xursandman. odamlarga nega bunday qilyapsan? Nimani nazarda tutyapsan? Axir men ularni xavfsizlikda saqlayapman. Brian, men hatto bu ishlarni qanday qilayotganingni ham tushuna olmayapman. Yigitlar, bu sizlarga yoqishi aniq. Men sayohat qilib yurganimda mana bu blokni topdim va uni ustida tajriba o'tkazib, u orqali g'aroyibot narsalar qilish mumkinligini bilib Brian, oldim. bularning hammasi noto'g'ri. Sen bu blokdan hammasini to'g'rilash uchun foydalanishing Nima kerak. haqida gapiryapsizlar? Men ularga yordam beryapman. Bu ularga yordam bermayapti. Nima bo'layotganini tushunganga o'xshayman. Sizlar shunchaki menga hasad qilyapsiz. Brian, nimalar deyapsan? Nima? Ichlan kallamayaptimi? Endi menda bu qudrat bor ekan, ikkalangiz ularga kerak emassiz. Men qurgan bedrockli qafas tufayli hech qaysi maxluq endi ularga hujum qilmaydi. Men ular xohlagan hamma narsani paydo qila olaman. Endi ularga ikkita qahramon kerak emas. Ularga shunchaki bitta kerak. Men Herobrine. Biz seni to'xtatib qolamiz. Rostdanmi? Buni qanday qilishni rejalashtiryapsizlar? Biz senga zarar yetkazishni xohlamaymiz. Shunday qila olaman deb o'ylasang, marhamat. O'zing so'rab olding. Shoshma nima? Nimalar bo'lyapti? Siz yigitlar hattoki haqiqiy qahramon bo'lish nimaligini ham bilmaysiz. Haqiqiy qahramon bo'lish uchun siz qudratli bo'lishingiz kerak. Shuning uchun ham mana shu blok orqali o'zimni eng qudratli zotga aylantirishdan foydalandim. Sen adashyapsan. Buni bas qilishing kerak. Aslida sizlar adashib qolgansiz. Hammaga yaxshi bo'lishi uchun bu ishni qilishga majburman. Bu nima degani, Brian? Nima qilmoqchisan? To'xta. Nima? Bu nima? Xavotir olmang yigitlar. Sizlarga ovqat kerak payti bu yerga kelib turaman va albatta men nimani ko'ryapman o'ynashni xohlaganingizda. Shoshma, Brian, to'xta. Biz bu haqda gaplashib olishimiz. Yo xudoyim, Alex, endi nima qilamiz? Hatto Stiv va Alex ham tuzoqda ekan, endi dunyoni hech kim Herobrinedan qutqara olmaydigandek ko'rinardi. Lekin hech kim mana bu ahmoq jitilni deb dunyo o'zgarib ketishini bilmasdi. Nima deb o'ylaysizlar? Bu kameraga tushib qolgan